Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Shohjahon Sherdilov, Beverly Club kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy vakili. Ushbu videoda men barcha Beverly ahliga va boshqa musulmonlarga va musulmon bo'lmaganlarga, jamiki O'zbekiston fuqarolariga murojaat bilan chiqmoqchiman. Do'stlar, hozir bir ajoyib muqaddas oydamiz, Ramazon oyida bizga hozir Alloh mana shu oyda o'zining marhamati bilan bizga sinovlarni, bizga nima deydi? Bizni iymonimizni kuchaytiradigan, bizni birlashtirishga, bizni sog'lomlashtirishga qaratilgan bir nechta sinovlarni beryapti. Avvaliga Buxorodagi, Navoiydagi bo'lgan bo'ronlar va undagi talofatlar, undan keyin esa mana kecha Sirdaryodagi bo'lgan demak suv omborining buzilib 70 mingdan ziyod ortiq insonlarni uysiz, molsiz, mulksiz, quruq bir kiyimda ko'chaga chiqib, hozir kollej, maktablar, litseylar, bog'chalarda jon saqlab turishganidan xabaringiz bor. Do'stlar, oxirgi 2-3 kunda agar sezgan bo'lsangiz, butun respublikadan men o'zim payqaganim, ko'rganim Xorazm, bu yerdan Andijon, bu yerdan Qo'qon, Farg'ona, bu yerdan Toshkent, butun viloyatlarda aholilar birlashib yordam qo'lini cho'zish uchun biz birgamiz degan shior ostida qo'llaridan kelganicha nimasi bo'lsa, nimasini topsa, ana shu uyini yo'qotgan, hozir oilalari bilan ba'zi birlari oilalarini yo'qotgan holda mana shunaqangi nochor ahvolda yotgan miskinlarga yordam berishga qo'l cho'zishyapti. Bu insonlar kechagina baxtli, o'zini xonadonida mazza qilib, o'zini ishlari bilan band bo'lib, kimdir uy ro'zg'orlari bilan, kimdir o'zini biznesi bilan, kimdir o'zini ishi bilan ovora, kimdir o'zini podasida qaragan, kimdir o'zini qo'ylarini boqqan, mollarini boqqan holda yashayotgan edi. Lekin bular hozir bularni hammasini yo'qotib, uylarini ham yo'qotib, uylari suv ostida qolib, o'zlari nochor mana shunaqangi joylarda hozir jon saqlab turishibdi. Ko'rdingiz, davlatimiz bunga prezidentimiz Shavkat Miromonovich boshligida bunga juda tezkor reaksiya qilib, barcha sa'y harakatlarni boshlashdi. Suvni to'xtatish, insonlarni evakuatsiya qilish va boshqa harakatlarni boshlashdi va tashabbusni qo'lga olishdi va shu o'rinda hozir butun davlatimizdagi demak boshqarmalar, hattoki soliq inspeksiyasi ham bunga kirishib, qo'ldan kelgan tashkilotlardan pul yig'ib, bu insonlarga, bu nochor qolgan insonlarga, aholiga yordam berish harakatini boshlashdi. Kuni kecha, dushanba kuni, dushanba emas, mana kuni kecha, kechagi kunda Toshkent hokimi Ortiqxo'jayev boshchiligida demak, mana bu mehmonxona, Hayat mehmonxonasini oldida bir nechta olomonlar to'plangan joyga kelib, ular uchun kortejlar, maxsus avtomobillar, maxsus avtotransportlar tashkillashtirib, ularni butun qilgan, olib kelgan, demak, ehsonlarini yig'ib, olib borishda yordam berdi. Hozir bugun agar ko'rayotgan bo'lsangiz, Show yulduz olamidagi demak, Yulduz Usmonova deysizmi, Ozodbek Nazarbekov deysizmi, barcha yulduzlar hozir o'zlarining tashabbuslarini bog'lab, har xil o'zlariga joylashish, yig'ilish punktlarini tayyorlab, demak, xayriya uchun odamlarni jalb qilib, hammaga, ommaga demak, jar solib, qo'ldan kelgancha xayr ihsonliklarini qilishib, asta-asta sekinlik bilan har kuni Sirdaryoga har xil viloyatlardan kortejlar boryapti. Shu o'rinda do'stlar, men sizlarni, Beverly Club ahlini shu jumladan men jalb etmoqchiman. Hozir biz kuni kecha demak tezkor majlis uyushtirib, Telegram orqali Beverly Club O'zbekiston liderlar kengashi bilan maslahatlashib, biz birlashdik. Biz ahdlashdik hozir mana shu aholiga, mana shu insonlarga yordam qo'lini cho'zish uchun. Va biz kelishib oldik. Bugun, mana bugun 3 may. Demak, hozir biz butun liderlar kengashi bilan hozir soat 5 da bugun ofisimiz oldida, markaziy ofisimiz oldida yig'ilyapmiz.
Mana bu orqamda turgan, siz ko'rib turgan Beverly Club'ning O'zbekistondagi xizmatida yurgan gazeli hozir shu yerga yo'naladi va u yerda hamkorlarimiz o'zidan topganini olib kelganlarini shu gazelga to'plab boshlaymiz. Xudo xolasa ertaga yana 2ta, 3ta kerak bo'lsa gazelni yana olib kelib yoniga qo'yamiz va inshaalloh seshanba kuni soat 12'de yükseliş harakati tomonidan bizga yordam qo'lini çözüştü. Yükseliş harakati biz üçün demek ki kartej tayyorla berişi yaptı. Biz şu kartej bilen birgelikde uzumuzda yengil ve yük avtomobillerimiz bilen birgelikde ve liderler kengeşi bilen ve bizge koşulgen liderler bilen birgelikde bana şu kartejge koşulışıp seşembe günü saat 12'de Sırdaryo'ya dostlar yol alamız. Biz bugün saat 5'ten başlayıp siz olib kelgan ehson qilmoqchi bo'lgan nima qo'lingizdan kelsa hozir bu videonun orqasidan men ro'yxatini yuboraman. Bu ro'yxatni o'qing. Qo'lingizdan kelganini to'plang, olib keling. Agarda uzoqda bo'lsangiz, agar imkoningiz bo'lmasa kelishga, biz hozir bu videonun ssilkasiga tagidan biz plastik kartalarimizni qo'yamiz. Xohlaganingizcha qo'lingizdan kelganicha nech pul yordam bera olsangiz, yordam bering. Albatta ularning hisobotini sizga biz ko'rsatamiz guruhlarimizda, kanallarimizda va shu yig'ilgan pullarga biz olgan narsalarimizni ham rasmlarga, videolarga olib, nechta avtomobillarga solib, seshanba kuni soat 12 da olib ketayotgan holatimizni ham hali sizlar bilan ulashamiz do'stlar. Mana shunday kunlarda do'stlar, biz hammamiz birgalikda sinayapmiz. Hozir yaratgan bizni u insonlarni sinab turib, u insonlarni mana shunaqangi og'ir sinovga qo'ya turib bizlarni guvoh qildi va biz bu og'ir kunlarni, ularni og'ir kunlarini guvohi bo'lib turibmiz. Demak, do'stlar, sizlar bilan biz birgalikda ular bilan birga sinalyapmiz do'stlar. Qani bu bandalarim nima qilar ekan deb turibdi. Shuning uchun do'stlar, hammalaringizni mana shu uysiz qolgan, nochor qolgan insonlarga yordam berish uchun hammangizni jalb qilmoqchiman. Keling, birlashamiz va bu bizni vatandoshlarimizni yolg'iz emasliklarini davlatimizni yolg'iz o'zi harakat qilmasligini biz butun xalq birlashib biz ham davlatimizga ham davlatimiz rahbarlariga butun tashkilotlarga ham o'sha aholiga yordam berishimiz mumkinligini va yordam berishimizni biz bitta xalq ekanimizni ko'rsatish vaqti keldi do'stlar. Do'stlar, barchangizni Ro'za-yi Ramazon bilan tabriklab oilangizga xotirjamlik, baxt saodat mana shu ulug' ayyom kunlarida gunohlarimiz kechirilgan holda o'tib olishlikni tilagan holda Shohjahon Sherdilov. Do'stlar, biz barchamiz birgamiz.